bizni tomosha qilayotgan butun o'zbek xalqiga salom. 11-mart kuni Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti koronavirusni pandemiya deb e'lon qildi. Pandemiyaning ma'nosi bir necha mamlakat yoki butun dunyoga tarqalgan virusni aytishadi. Hozirgi kunda bu virus 148 ta mamlakatga tarqalgan va ularning orasiga O'zbekiston ham qo'shildi. Viruslar ko'pincha hayvonlarda yashaydi va hayvonlardan odamlarga ham suv yo'li orqali yuqadi. Hozirgi kunda yuqtirilganlar soni 182865 ta. Halok bo'lganlar soni esa 7159 ta. Shifo topganlar soni 79624 tan tashkil etadi. Shuni aytishimiz kerakki, cho'chqa grippi yoki qush grippining tarqalishi Xitoyda parrandachilik va chorvachilikning keng tarqalishi bilan izohlangan edi. Aholi zichligi bilan har qanday kasallikning tarqalishi osonlik bilan avj oladi. Koronavirusning yuqishi oziq-ovqat orqali sodir bo'lgan. Bu virus aslida 2012-yilda qayd etilgan. 2015-yilda Janubiy Koreyada 183 kishi kasal bo'lib, 33 kishi vafot etgan. Yaqin Sharqda nafas olish sindromi paydo bo'ldi. 2019-yilning dekabr oyida Xitoyda koronavirus deya atalmish pnevmoniya epidemiyasi boshlandi. Tez orada u boshqa mamlakatlarga tarqaldi. Koronavirus infeksiyalarining manbalari kasal odam, hayvon bo'lishi mumkin. Uning yuqish mexanizmlari havo tomchisi, havo changi, og'izdagi yo'tal va aksirish va yaqin kontaktlar orqali yuqadi. Avvalo biz tinchlanishligimiz kerak albatta. Kasaba uyushmalariga bog'lanib, dorixonalardan ba'zi keraksiz dorilarni sotib olishning hojati yo'q. Niqob taqish aslida kerakmi degan savolga mutaxassislar, niqob virus yuqishida yordam bermaydi, chunki u germetik emas. Respirator va protivagazlar bundan mustasno degan javobni aytishmoqda. Aslida niqobni kasallangan bemorlar o'zlaridagi kasallikni boshqalarga yuqtirmasliklari uchun taqishliklari kerak. Siz internetni titkilab vahimaga soladigan roliklarni ko'rishingizni kerak yo'q. Dunyo paydo bo'lgandan beri bunday kasalliklar ko'p kelgan. Sababi 2001-yil Sibir yazvasi hammamizni o'ldiradi deb aytishgandi. 2002-yil esa G'arbiy Nil virusi hammamizni o'ldiradi deyilgan. 2003-yil SARS grippi va 2005-yil parranda grippidan qirilib ketamiz deya ko'p ta'kidlashgan. Yana 2006-yil ekologiya virusi va 2008-yil butun dunyo iqtisodiy krizisdan hammamiz o'lib ketamiz deyishgan. 2009-yil esa cho'chqa grippi yostig'imizni quritadi deya aytishgan. 2012-yilda qiyomat ro'y beradi, biz yo'q bo'lib ketamiz deb ham aytishgan. 2014-yilda esa Ebola virusi hammani shok holatga tushirgan. 2015-yil IShID balosi hammamizni qo'rqitgan. 2020-yil esa koronavirus bizni o'ldiradi deya vahima qilinmoqda. Virusning birinchi kuni Xitoyda 108 kishi koronavirusdan o'lgan bo'lsa, ularning barchasining yoshi 60 dan yuqori bo'lgan. Lekin o'sha kuni 26283 kishi rakdan, 24641 kishi yurak xurujidan, 4300 kishi qandli diabetdan olamdan ko'z yumgan. Yana 3000 kishi o'z joniga qasd qildi. Afg'on pashshasi yoki boshqa bir hasharot chaqishidan 256 kishi vafot etgan. Yer yuzidagi o'rtacha qotillik kuniga 1300 kishini tashkil qiladi. Ilon chaqishidan yer yuzida kuniga 150 tacha odam o'ladi. Biz musaffo osmon ostida yashamoqdamiz. Virusning yuqishidan himoya qilishning eng yaxshi usullari bu. Qo'lingizni har 20 daqiqada mayda detallari bilan tirnoq va orqa qismlari bilan yaxshilab va tez-tez sovun bilan yuving va qo'lingizdagi har xil taqinchoqlarni ham yechib tashlang va qo'lingizni qog'oz sochiq bilan arting. Jamoat joylarida qo'lingizni dezinfeksiya qiling, masalan, qo'l salfetkalar va spirtli antiseptik vositalardan foydalaning va ularni har qanday predmetni ushlaganingizdan keyin ham foydalaning. Yuzingiz va ko'zingizni ushlamang. O'talganingizda va aksirganingizda og'iz bilan burunga tirsagingiz yoki yengingiz yoki qog'oz salfetka tuting va salfetkani darhol axlat qutisiga tashlab qo'lingizni yuving. Gripp yoki shamollash alomatlari bor bemorlar bilan yaqin aloqadan saqlaning. Bordi-yu o'zingizda kasallikni birinchi belgisini sezsangiz, uydan tashqariga chiqmang va darhol shifokorga murojaat qiling. Xorijga chiqishni vaqtincha to'xtating. Bu oddiy qoidalar bizni virusdan himoya qilishi mumkin. Bu sizga yetkazmoqchi bo'lgan muhim ma'lumotlarimizdan biri edi. Dasturimiz so'ngida gigiyena qoidalariga amal qilishingizni iltimos qilgan bo'lar edik. Ko'rishguncha.